Akamin turbinasiga qarang, turbinasiga. Akalar, Onix avtomobiliga сборный motor qilib beryapmiz. Buni motor qilishi puli сборный motordan qimmatga tushib ketishi sababli biz тестовый motorchadan qilib beryapmiz. Bitta клапан крышка ni ichini olingda. Akalar, ichi ideal ko'rinyaptimi, ko'rinmayaptimi kameraga? Ichi ideal, akalar. Bida Onix avtomobiliga motor qilib beribmiz сборный holda, коробка lar bilan akamiz bosyaptilar. Bunda uchlik motor. Bunisi ham корейский motor, akalarim. Adashmanglar. Dubay bilan adashtirmanglar motorlar, корейский motor. Клапан крышка si temirligidan qilib beryapmiz, akalar. Yana bir kelsak, Captiva uchlik сборный holatda akamiz xarid qildilar Qashqadaryodan. Buni yetkazib ham beramiz. История da buni yetkazib berganlarimizni qo'yamiz. Сборный holatda xarid qildi. Bu ham корейский motor bo'ladi. Arzon narxlarda qilib berdik. Kimga shunaqa sifatli motorlar kerak bo'lsa, bemalol pastda nomerlarni qoldiramiz. Bizga murojaat qilaverasiz, akalar.